Assalomu alaykum aziz Tomosha TV kanalimiz obunachilari, bizni uzoq yaqindan kuzatib borayotgan jamiki aziz yurtdoshlar, hurmatli aka-ukalar. Mana kechagi kungi video roligimizdan keyin juda ham ko'p aka-ukalarimiz savodbinsha insonlar shu uy qurilishiga o'z ehsonimizni qilamiz. Munali faqat shu uy dokumenti kadastrlarni shu xolamiz bilan tog'omizning nomiga o'tkazdirish uchun harakat qiling degan aka-ukalarimiz juda ham ko'p bo'ldi. Bugungi video roligimizda mana kechagi kungi chiqargan video roligimizdan keyin tuman hokimiyatidan tegishli insonlar kelib, amaliy yordam qilish haqida aytib ketishibdi. Hozir shu haqida video roligimizda to'liq sizlarga ma'lumot berib o'tamiz. Qani marhamat, xonadonga tashrif buyuramiz. Salomatmiz, yaxshi o'tiribsizlarmi? Tog'a qalaysiz, tuzumsizlar, sizlar yaxshimi? Mana kecha kungi video roligimizdan keyin juda ham ko'p yurtdoshlarimiz sizlar haqida juda ham chiroyli fikrlarni yozishdi. Qo'limizdan kelganicha biz ham shu uy qurilishiga yordam qilamiz. Faqat kadastr masalasi, shu uy hozir bir nomiga o'tib ketgan deyilyapti-yu, shu dokumentlarni o'zlari nomiga o'tkazdirgandan keyin shu uy qurilishini boshlasa, chunki uyni qurib bular yashashni boshlagandan keyin yana birovni nomida bo'lgandan keyin chiqarib yuborishi mumkin. Shunga bir aniqlik kiriting Usmonali deb juda ham ko'p aka-ukalarimiz yozishdi. Shuning uchun endi kechagi kungi video rolikdan keyin shu yanada oydinlik kiritamiz. Nima ahvol bo'ldi, qanaqa yangiliklar? Shu haqida yurtdoshlarimizga aytib o'tamiz. Kecha sizni yordamingiz bilan Usmonali aka rahmat sizga. Hokimiyat tomonimizdan kelishdi. Kelib sizlarga yordam beramiz deb aytishdi. Kadastr hujjatlaringizga ham yordam beramiz dedi. Bizga shu bitta shu kadastr hujjatimiz to'g'irlab bersam, ikki xona uy solsak bo'ldi, boshqa hech narsa kerak emas bizga. Bizning ota joyimiz o'zimizga qaytsa bo'ldi. Ular aldab, mana shu ikkala tog'amni, ayamlarni aldab endi bular aldanadigan pulni tushunmaydi. Unaqa yozish, chizish, o'qishni bilmaydi. Shundan foydalanib bular olib ketdi. Nima, nomga o'tkazib oldi. Men u yoqda turmushga chiqib ketganligim uchun chaqaloqim borligi bo'lib qoldi. Shundan foydalandi ular. Lekin menga shu bitta shu kadastrimizni shu tog'amni yo ayamni nomiga o'tkazib bersa bo'ldi qaytar. Bizga boshqa hech narsa kerak. Mana shu uyimizni tiklab olsak bizga bo'ldi shu. Hokimiyat tomonidan sizlarga yordam beramiz deyishdi. Svet tomonlama ham, uy tomonlama yordam beramiz deyishyapti. Xudo xolasa endi kutamiz. Bizni obunachilarimiz ham, ko'rib turgan yurtdoshlarimiz ham mana shu joyga xudo xolasa shu kadastrlar mana shu onangizlar nomiga o'tgandan keyin xudo xolasa uy qurilishlarini boshlaymiz. Buning uchun ko'pchilik o'sha so'ragan kadastrni kutib turamiz endi. Xudo xolasa hokimiyat tomonidan mana xudo xolasa chiroyli yordamlar, amaliy yordamlar bo'lsa birgalikda shu ishni olib boramiz. Endi hozir bitta oydinlik kiritamiz. Onangiz va tog'oyingiz haqida salomatliklari. Kechagi kungi video roligimizda 10,000, 12,000 ishlab keladi deyildi-da, ishga layoqatsiz deyildi. Shu haqida ham yurtdoshlarimizga aytib o'tingda. Tog'am Primov Abduhalil aqli zaif bo'lib, layoqatsiz va Farg'onadan topilgan. Yoshlikdan, bolalikdan nogiron. 10,000, 15,000 aldab ishlatadi odamlar. Shunda ham to'liq bermaydi. Shu tog'amni ham pulini yarmini qisib, yarmini nima qilib, pulini olib qoladi. Ayamlar yoshga doirlikka pensiyaga chiqqan, uni ham o'zim chiqarib nima qilganman. Shu bitta shu ayam pensiya oladi, tog'am hali pensiya olgani yo'q. Yoshga doirga chiqqan, nima nogironlikka chiqqani pensiya olgani yo'q. Hech kim bunga yordam bergani yo'q. Bunda yordam so'rab borsak ham hech kim nima qilmayapti. Farzandlari ham qaramaydi. Yo'q, farzandlari ham qaramaydi. Farzandlari ketib yuborgan. Hech qaysi qaramaydi, hamma or qiladi xolos. Shu ayamdan ham tog'imdan ham shu or qiladi, shu ayamlardan, tog'imlardan or qiladi. Betlarda mana shu yerdagi o'tkazib ketmaganda hozir biz ham yo ayam yo tog'imlar uy solib bo'lgan bo'lardik hozir agar o'zining pensiyasini yig'ib bo'lsa ham ayam qilib bo'lgan bo'lardi. Lekin bu yerda o'tkazib ketganligi uchun hali hech narsa qila olmayapmiz ham, pul mablag' yig'a olmayapmiz ham. Biz tomon bizga keladigan mablag' ham yo'q hech qayerdan. Bitta shu ayam pensiyasiga nima qilamiz? Men ham ishlab kelganimda shu ro'zg'orimga nima qilaman?
bizde manfaat nimasida men nima qilmaylar xo'jayinim men nima bo'lgani bilan faqat bizga qonunni tushungani uchun xo'jayinimga men iltimos qildim bizga yordam bersin deb. Yaxshi siz bor ekansiz mana siz tufayli hokimiyatdan ham ko'p qarashyapti bizga. Pochcha keling endi. Bu akamiz mana bolalari yonida turibdi ayollarini shu ona ya'ni qaynanalarini bunaqangi holatga tushib qolganligi uchun pochcha aytgan yur onangda shu olib qo'yilgan uylar ya'ni mana bu holat bo'layotgan kadastrlarini men tushunaman qanaqangi aldov yo'li bilan bo'lgan bo'lsa shuni to'g'rilash uchun pochcha kelib bu yerda yashab turibsiz to'g'rimi shu haqda yurtdoshlarimizga aytib qo'yish kerakki sizni ham o'ylash mumkinda bu pochcha ham kelyapti bu uy joyga egalik qilish maqsadida ham deb o'ylash mumkin shu haqda bir o'zingizni fikrlaringizni aytib qo'yingda assalomu alaykum men uy joyim bor ularni joyi kerak emas men mana umr yo'ldoshim enasi qaynog'am vaziyatni ko'rdim men bular tushunmagan ekan nima bo'lgan desam aytmadi keyin dokumentimni o'zim surishtirib borsam birov nomi o'tib ketibdi unaqani bilmaydi bular pul sanash o'qishni bilmaydi o'shanga xotinim ha deb yillab nima qilavergandan bular kelib shu yerda bosh bo'lib turibman bularni joyi menga kerak emas o'zlarini joyi o'ziga nasib qilsin qaraganda bunaqa qiynab ketish musulmonchilikka to'g'ri kelmaydi men o'zimni o'zim boshqarib olaman o'shaning uchun odamlar o'ylaydi endi men qo'shilay desam aytdi bir ikkitasi endi kuyovi kelibdi joyga deb kelyapti odamlar hozir o'lishni o'ylagani yo'q faqat uy joyni o'ylayapti menga kerak emas men o'zim joyim yetadi menga shu boshqa gapim yo'q shunday bergan yordamim shu mana hozir Farg'ona viloyati Beshariq tumanida hokimiyatdan keldi 2-3 marta olib bordim ekuni o'shanda bunaqa gapni gapirgan yo'q edi bo'larkanu mana endi gapirish nima kerak mana endi qilib beradigan bo'lyapti men ekuni olib bordim men joyi uchun borganim yo'q bularni opa mana ko'rib turibsiz bittasi kechgacha 10 000 ishlaydi bittasi pensionerlar tirikchilik qilib o'tiribdi uyni ko'ring kalamishxona bo'lyapti nimaga himoyalaringni ololmaysizlar desam uchastka o'tib ketgan sud hal qiladi chiqaraveradi endi kelib boshqa yoqqa plastinka aylantirib yubordi bular mayli bularga bularni yomon demaymiz yordam qilyapti endi kelib turib qilib beramiz deyapti endi hozir amaliy yordam qilamiz deb amaliy yordam qilamiz deb ketdi mana uy solamiz dedi mana o'zini qiziga aytdi men kuyovligim uchun chekkada turib hozir ham qo'shilmasdim men bilamanda endi kuyovi burnini tiqyapti buga aytadi odamlarni til bilan yuradi odamlar menga kerak emas o'shaning uchun aralashmay turgandim hozir yana vijdonim qiynab yana aralashibyubordim boya ham aralashganim yo'q edi men bilmayman o'zi bilan gaplashaveringlar dedim hurmatli do'stlar mana vaziyatni o'zlaring eshitdilaring pochcha ham shu yerda mana qizlari xolamiz va tog'omiz shu yerda bo'lgan vaziyatlarni aytib berdi o'sha tuman hokimiyatidan kelib bugun xudo xohlasa juda yam katta yangilik bo'ldi deyishyapti endi shu kadastrlarini bu yerda mana to'k uch uchiklarni qo'yib amaliy yordam qilamiz deyishibdi endi mana bizni ko'rib turgan yurtdoshlarimizga aytib qolardikki mana kechagi videorolikdan keyin yordam qilamiz qo'limizdan kelganicha saxovatpesha insonlar shunday deyishdi xudo xohlasa birgalikda sizlar bilan shu proyektni oxirigacha yetkazamiz o'zingizni fikrlaringiz bo'lsa yo'llab qo'yishingiz mumkin bizga shu kadastrimizga yordam bersalar shu ikki xona uy solib mana shu ota onam mana shu onamni tog'omlarni mana shu joylashtirib qo'ysam qariganda xo'r bo'lishini xohlamayman men endi hammani ham boshida o'lim bor bir marta bo'lsa ham kadastrimizga yordam berib shu ikki xona uyga yordam berishlaringni so'rayman saxovatpesha insonlarimiz ko'p bizdan qaytmasa xudodan qaytsin sizlarga rahmat Beshariq tuman hokimi ham kelibdi xudo xohlasa amaliy yordam qilishini aytib ketibdi hammamiz o'rtada shu xolamizga va tog'omizga mana shu joyda mana shu o'rnini buzib bir ikki xonami yoki uch xonami aytyapti joy bor ekan birgalikda hokimiyat bilan va shu saxovatpesha insonlar ko'magida yordam beramiz degan umiddamiz albatta kimdir imkoniyati bo'ladigan bo'lsa qo'ldan kelganicha mana shu ekraningizdagi karta nomerlarga ehson qilishlaringiz mumkin agar imkoniyatlaring bo'lmaydigan bo'lsa majbur emas ushbu videoroliklarimiz kengroq tarqalishi uchun albatta like bosib qo'llab quvvatlab turasizlar degan umiddaman keyingi videoroliklarimizda batafsil sizlarga bo'layotgan jarayonlarni ko'rsatib boramiz xayr salomat bo'ling